Ani assalomu alaykum, qadrli omadli kanalni omadli insonlar. Akalar, bugun Farg'ona moshna bozoridan ko'pul so'ragan akalarimizga taqdim etamiz. Hop, boshiga akalar, mana yangiroq 2022-ni ko'ringlar avtomatidan. Ammo avtomatga mehrim umuman boshqacha bo'lib qoldi meni. To'g'risi, mexanika undan yaxshi, avtomat bundan yaxshi bo'lib ketyapti. 2022 kraskalarichi. Kraskalari ham to'g'ri, ustasi tekshirtiraveradi. Yashang. Mana akalar. Hop, i pakeliniya do'stlar, gazlar qo'yilibdi avtomobilda. Hop, kanditsiya. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana bunaqangi mega gener, undan tashqari muskul masla 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadovaya 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center'ga ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. Tener, undan tashqari abiz do'stlar bor. Avtomobilimiz parapanmikin bu? Xo'p, i avtomobilimizda do'stlar 4 zavodskiy 8 diskka balonlar ham zavod balon, lekin yumshoqqa o'xshayapti ancha. Oh, endi do'stlar, avtomobilimiz aka yurgani qancha edi buni? 81000. 81000 halol, xudo xolasa. Oynalar elektronniy. Oh, 4-chi pakelina qo'yildi. Do'stlar, rullar ko'tariladi, tushiriladi. I do'stlar, magnetofon do'stlar ko'tariladi yo tushiriladi yo, i bu tomonda cruise kontrollergacha qilib qo'yilibdi. Mana avtomat korobka, torpedalarimiz holati, sidina abagrefi bor. Bu pashti yevroga ham kirib qolyapti. Ha, pashti, ha? Xo'p. Aka, arqa kapotni qanday ko'ramiz? Bitta bosaverasizmi? Hoppa, bo'ldi. I akalar, mana ortidan ko'rinishi. 4-chi pajsa abagrif sidinalari bilan i avtomobilimiz tayyor do'stlar, propanda, xudo xolasa. Ha, propanda tabletka. I do'stlar, zapaska bloklarimiz hali yangi, damkirat, balon kulish xudo xolasa joyida. Xo'p. Buni narxini qancha so'rayapsiz? 14 mingdan tushib beramiz. Qashing. 14 mingdan tushib. Probegi qancha edi? Probegi 80. 80 ming yurgan, halol probegida. Halol biraz. I akalar, 14 ming dollar kam bor, kraskalari ham toza. Faqat naqdmi yo variant barter bank? Farqi yo'q. Bank xohlamasan ham berasiz. Hamkordan olaman, naqd pul qilib turib beraman, nomiga o'tkazib bering desa ham kelishaveramiz, xudo xolasa. Bermaganingizchi? Bermaganim 13400 qilib bermadim. Yapiyon, zo'r odam ekansiz. Do'stlar, dangal nima qaranglar, bankka ham beraman deya. Narxini ham zo'rayapti, xudo xolasa. I 4-chi paysa do'stlar, abagrif sidinasi ham bor. Xo'p, telefon nomeringiz. Telefon nomeri 90li 850 58 88. Ushbu raqamlarga xotirjam telefon qilasizlar. O, bir 5000, 5500 atrofida plus bo'lsa do'stlar, qolgani bankga yetadi. Buni yo'q. Ey, yashang, avonni qarang. Mana akalar, bemalol murojaat qilib, i qadrdonlar so'raganlarga jo'natib qo'yamiz. Do'stlar, Nexia 3 ish qovozlar. Do'stlar, davom etamiz. Yo'q, bizga imkon qadar Minarmandan ko'rsatavor degan akalarimizga mana akalar egalaridan 2016 yil avtomat. Kraskalari ham toza, aka. Xo'p, kraskalari ham toza. Mana motorlarning holatini ko'ring. Aka, jichcha ulgimi yo'qopmizda, Nexia 3 ham yuboraverardik. Qobul tovo oldik biz ham, xudo xolasa. Akalar, gazlari bor, konditsioner albatta. Endi abiz do'stlar, itak bor. Xo'p, yurgani qancha dedingiz buni? 200 yurgan, halol. 200 ming halol probegida. Kraskalari toza, 2016 yil. To'rtta do'stlar, xudo xolasa, charm qo'y yumshoq balonlari bor, 15 diskka balonda. Aka, bo'ldi, bekitavering. Xo'p. To'rtta eshik shumka, aka. Mana salonlarni ko'ringlar. Asosiysi do'stlar, o'zimizni obunachilardan aka. TV'da video registratorimiz bor. Hop, center zamoy qilingan. 200 ming do'stlar yurgan sidinalarda ko'jallash materialdan chixol. Yo, orqada do'stlar, menimcha kalonkalar ham qo'yilgan shiyligi. Xo'p, mana. Polik qilinmagan, lekin do'stlar 3D do'stlar ko'ringlar, tashlab qo'yilibdi. Yaxshi. Mana, ularni ham ko'ring. Qalangan. Xo'p, i asosiysi do'stlar, mashina avtomat ko'ribdi. Hech endi avtomat minmagandik, avtomatni bir minib ko'rgandan keyin qiziqib qoldik biz ham. Xo'p, kraskalari toza, 2016 yil. Avtomat ko'ribdi, orqasi ko'rinmayotdi, bu tomondan taqdim etaveramiz endi. Mana ortidan ko'rinishi. Xo'p, 90-talik temir metani, zapaska balon, diskasi yo'q, lekin do'stlar, damkiratlari xudo xolasa o'z o'rnida. Aka, mashinaning narxini qancha so'rayapsiz buni? Mashinaning narxini 10.5 so'rayapsiz, kami bor. Xo'p, 10500 dollar kam bor. Faqat naqdmi yo variant barter bank? Qanchamcha kelishaveramiz? Kelishaveramiz. Aha. Bermaganingiz bordir? Bermaganim bor, bo'lyapti, qilyapti. Sir bo'lmasa. Kelishaveraylik. Ha, telefon qilaversin, ustida o'zingiz gaplashganingiz yetmaydi. Xo'p, bo'ladi. Telefon nomeringiz?
91'li. 118. 113-11. 10.500 dolar kan bor. 2016 avtomat ko'ribki kraskasi toza 200 ming yurgan gazlari bilan. İyi do'stlar, minnatmandim o'zidan. So'raganlarga jo'natib qo'yamiz. İyi kanalga obuna bo'lmaganlar, obuna bo'laverasizlar. Gap yo'q aka, gap yo'q. Mana akalar ko'ryapsizlar, hech bo'lmasa 10 dan keyin deyapti. A kimdir shomdan keyin deydi. Shunga odam do'stlar sadaqasi kelsin yalzi. Mana so'raganlarga jo'natib qo'yamiz. Dolar. Avio ish qog'ozlari qadr dollar. Farg'ona mashina bozoridan davom etamiz to'xtamasdan. Navbatdagisi 2019-yil bo'lyapti mana. Xo'p, 2019 Nexi 3. Aka kraskasi qanaqa buni? Hop. Hop, kapotda bor, qanatda bor, eshikda bor. 3 ta detalda bor aka. Hop, avtomobilda ABS, konditsioner, gaz, xudo xolasi do'stlar, o'z o'rnida turibdi. 2019-yil mexanika rubka aka. Hop, kapotda, krilyoda, eshikda. I 4 ta balonlarimiz do'stlar, GoForum, yumshoq balon holatlari, ideal holatda. Shunkami? Shunka qilinmagan. Shunkaroq menimcha do'stlar, oynalar elektronik. Aka qancha yurgan o'zi bu? 144 ming yurgan. Sidinalarda do'stlar, jihol, mexanika rubka. Xo'p, kapotni bitta bosib qo'yaveramiz albatta. Almashgan. Krilyonimi? Yo, eshikda aytyapti shekilli. Xo'p, 2019-yil xaridorlar bor. Nexia 3 90 talik temir metal. Bo'ldi aka, o'p bola. Do'stlar, zapaska bilan ballon kluch, tam kirib, minaraman o'zidan mashina xudo xolasa. Mana. Boshqa eshik, bitta oldi eshikda. Boshqa eshik qo'yilgan deyshab, endi yog'i teshirtirib olinadi. Xo'p, aka narxini qancha so'rayapsiz? 9500 dollar kan bor. 2019-yil Kirillo kapot i eshikda do'stlar, kraskasi bor deyapti. Gazlari bilan faqat naqd pulganmi? Yo variant barter bank. Bank ham qilinadi. Bank ham bo'lar, bermagansiz bo'lgan bu. Bermagan 9 ga bermagan. 9 ga bermayapsiz. Xo'p, telefon nomeringiz. Telefon nomer. Aha. 2019-yil akalar. Xo'p. Yurgan qancha dedingiz? 144 ming. 144 ming yurgan. 90-lik. 274 274 2008 akalar, ushbu raqamlarga telefon qilasizlar va qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olib sizga bir tekshirtirib olasizlar mana holatlar. Qadrdonlar, Nexia 3 ish qog'ozlari akalar, Farg'ona mashina bozoridan uzoqlashmaymiz. Navbatdagi Nexia 3 ni ko'ringlarchi. Kraskalari toza, mokri jikaykka aka bu. Xo'p. Mana akalar. Oppa. Paketining gazlari bor. Avtomobilimiz tayyor holatda, xudo xolasa. Yili necha dediz aka? 2020-yil. Xo'p, injektorli do'stlar, metanimiz bor, xudo xolasa, paketining. Endi konditsioner do'stlar, ABS o'z o'rnida. Undan tashqari kraskalari ham toza ekan, yumshoq balon. Xo'p, zavodskiy do'stlar, sakka diskalari shunga qilinmagan. Avtomat ko'ribchi, korobka 4-chi payisi ekanda bu. Yurganichi aka? 62 ming yurgan abshukalarimiz holatlari, sidinalarda do'stlar, chixol. Avtomat tushunisi zo'r, sidiningiz do'stlar o'tirganingizda pastroq bo'lsa, mana uni burasiz, ko'tarib, bo'yi past odamni ham baland ko'rsataveradi. Xo'p, mexanika qilsangiz bo'ladi mana bu tomonidan. I avtomat korobka bultuslari bor. Xo'p, probegini aytib o'tdim, mana orqa salonlari. Bitta kapot o'zi ochiq ekan-a. Orqada do'stlar eshikda oynasi tonirovka qilingan. Xo'p, va gaz balonimiz 90 tonlik aka. Zapaska balon bog'lasi o'z o'rnida. Aka, mashina o'zlaringizdanmi bu? Xo'p, narxini qancha so'rayapsizlar buni? 13 ming tushib beraman. 13 ming dollar kami bor. Faqat naqd pulganmi aka yo variant barter bank? Kelishaveramiz, bank qilib olamiz desa ham, xudolasi nomiga o'tkazib chiqarib berilaveradi. Bermaganingiz aka naqd pulga. Qanchaga bermadik? Bo'lmadi. 12300 ga berilmadi. Xo'p, telefon nomeringiz. 99li 521 1455 aka. Ushbu raqamlarga telefon qilasizlar, 4-chi payisa gazlari bor, kraskalari toza. 12500 ga berishmayapti ekan, 13000 qancha ham kam bor deyilyapti, kraskalari toza. So'raganlarga do'stlar jo'natib bitta like va kanalga obuna bo'lib qo'yasizlar. Qadrdonlar, jinitrash qog'ozlari akalar, Farg'ona mashina bozoridan davom etyapmiz. Xo'p, 2014 mana navbatdagi jinitrash avtomobilimiz xudo xolasa. 1-chi payisa do'stlar, zato abagrev
sidinasi bulargacha bo'lgan qiziq emas, lekin konditsioner abizlari bor. Gazlarimiz bor avtomobilda, tayyor holatda turibdi. Xo'sh. Nima desam ekan? To'rtta do'stlar. Yumshoq bo'lon, kumxo sulus qo'yilgan holatlar. Endi o'rta holatda sigan bo'laveradi. U 2014-yil ekan. Aka kraskalari qanday buni? Yonlarda, old arqalari butun. Teshtirib olaveradi, aka. Xo'p, qadrdonlar, mana bunday hop, disk tushadi-ku, magnitofon, bulutlar ham bo'lsa kerak. I torpedalarning holati. Yurganichi buni? 226 000 o'zini halol probegida, aka. Akalar, buni Gentra Lacetti'larda hatto sidinalarni ham naranani chiqarganda, ko'pchiliklarda do'stlar, ikkinchi pansalarda yo'q-da shu narsa. Endi to'rida bor-u, u ham bitta shopirda orqasida. Shopirda o'zining tagida. Mana 2014 200 qancha ming yurgan. Old arqalar do'stlar butun yonida shilinganlari kraskasi bor deyilyapti. Hop, zapaska balonlarimiz diskasi bilan 100 talik temir metani bor. Hop. Aka mashinani motor xadovlari qanaqa? Motor xadovlari zo'r aka. Minib ko'rib ustasiga tekshirtirib olaveradi. Hop, narxichi buni? Aka, buning narxini 9200 dan ozgina tushiradi. 9200 dollar ozgina kam bor. Faqat naqdmi yo variant barter bank? Faqat naqdga aka, bermaganingiz bordir. Endi aka, savdo aniqiga yo'q. Xo'p, aka, telefon nomeringiz? 94-lik. 559 92 11. Faqat naqd pulmi? Bank aniq beraveradi. Bank ham beraveradi. Nomiga o'tkazib chiqarib berasiz aka. Xo'p, bo'ladi, bozoringizga bersin. Akalar, qiziqqanlar bemalol murojaat qilaverasizlar. Endi yonidagi kraskasi oqlari kim bo'ladi? Biroq do'stlar so'rasa, toza desiz qaytdan biladi. Ustiga tekshirmaysiz, biroq bilmaysiz. Mana. Dostlar, Cobalt chiqyapti. Dostlar, davom etamiz. Navbatdagi Cobaltimiz 2020-yil bo'lyapti, akalar. Dolasi hammasi joyida. Endi chiqanaqa do'stlar, shukr, ko'ngil cho'ktiramiz. Xo'p, avtomobilimiz 2020, ABS albatta, konditsioner, gazlari bor. Xo'sh, motorlarni do'stlar, mana sastenalarni ko'ryapsizlar, ust tutullari do'stlar, ideal holatda. Xo'p, va avtomobilimizda 4 ta do'stlar, 15 do'stlar yumshoq balon bor. Shunga qilinmagan. Ey do'stlar, salonlarni ko'ring mana, yengil mana. Oynali elektronli 136 000 probeg avtomobilda. Konditsioner albatta. Ey do'stlar, mana torpedan qismining holati, sidinalarimiz holati. O mana. Tamom emas. Ey, ushbu Cobalt'imiz akalar mana ortidan ko'rinishi. 2020-yil. 100 qancha ming ham yurgan degan esimdan chiqib qoldi. Veteranlari bor avtomobilda. Xo'p. Mana. Xo'p, kraskasi qanaqa edi buni? Keyin. Xo'p, kraskasini ko'rsatamiz. Prayamoy. Mana kirilovda, hop. Eshikda bor. Eshikda. Mana petno bor. Orqa kirilovda petno bor. Xo'p, aka, mashinaning xudosi motor xudoylari zo'r. Hamma yo'q, joyida. Narxini qancha so'rayapsiz? Buni yaqin qilib 11.5 dan ozgina o'tib beraman. 11500 dollardan ozgina kam bor. Faqat naqdmi? Ha. Faqat naqd. Bo'lsa bo'lar. Mana tirkilishaveramiz, xudo xolasa, aka, bermaganingiz. 10900 ga bermadingiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 85 95 li 805 805 63 23 23 raqamiga telefon qilasizlar va do'stlar, o'zlaring qolgan batafsil ma'lumotni o'zingizdan olasizlar. Ha, qadrdonlar, navbatdagi avionni ko'ringlar, aka, Nexus 3 ishqovozlariga avtomat 2020 63 ming yurganmi? 61 ming yurgan. I kraskalari ham toza, qadrdonlar. O'zi do'stlar, yakshanba kuni kelsalaring, do'stlar, mana yerda ham bozor bo'lyapti. Orqaga o'tishingiz shart emas. Hop. Ha, dehqon bozor bo'lyapti, aka. O'rtoqda gazlari bor. Hop, ABS albatta, konditsioner, center zamoy, yangi do'stlar akkumulyatorlari bilan turibdi. Kraskalarini top toza deyilyapti avtomobilni. 4 ta zavodskiy 8 diskka yumshoq do'stlar archa balon qo'yilibdi avtomobilimizni. Hop, va yengil salonlarni ding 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 yakizi taqdim etib qo'yamiz. 61 ming yurgan. Asli qiziqamanda men buni bunday qilganingizda, mana bakovlar vizizat qizib bukiladi-yu. Hamma mashinada har xil do'stlar o'ziga yarasha kamchiligi bor-da. Avtomatik korobka zavod holatda turibdi. Kak. O, endi ja orqa kapotini ko'rsatishim shart emas. Aka, 90 tali ya gaz baloni. Gaz balon 90 tal. Chunki maytda arqa bor, akalar. Mana ortidan ko'rinishi, xo'p, yonidan ko'rinishi, i bu yonidan ko'rinishi. O, lazer qilib ko'radigan akalarga jo'sa jo'natib qo'yamiz. Xo'p, narxichi buni? 12500 dollar kami bor. Aka, buni faqat naqd pulga sotamizmi? Yo, varianti barter bank. Barter bor. Naqdga sotiladi, bermaganingiz. Bo'lmadi, bermaganingiz. Bo'lmaganingiz bo'ldi, bo'lasiz. Xo'p, telefon nomeringiz?
93-250-10-11 rakamiga telefon qilasizlar va qolgan batafsil ma'lumot o'zda olasizlar. Avtomatik korobka minaman deganlarga jo'natib qo'yamiz tayyor holatda gazlari bilan. Endi do'stlar, mana yonida Gentra ham bor. Bu nechinchi yil? 2019-166 ming yurgan. Oldida ikkita kriloda. Kapot toza. Kapotdagi uchida bor u. Kapotni ozgina uchida. Endi do'stlar, 3-chi pasi 50 gram plus. Tevada do'stlar mana. Lüklari bor. Yo'q, hozir do'st aka 23larda avtomat lüki yo'q ham chiqyaptimi? Sizga yo'q, lüki yo'q chiqyapti. Yo'q. Mana agar haqiqatdami? Mana. Xo'p, salonlar do'stlar, kayak zavod holatda, ideal holatda turibdi. Shundan tashqari avtomobilimiz do'stlar, lüklari bor. Yumshoq balon do'stlar, 4 zavodskiy 8 diskalari va mana ortidan ko'rinish holati. Xo'p, dokumentga o'tib olsa, generalni davrini o'tkazib olish hammasiga to'g'ri. Generalni bo'lmaydi, o'tkazib olasiz. Arzon olib ketdi, 2 millionga o'tyapti-ku. 2 millionga o'tadimi? O'tadi 2 million. Xo'p. Narxchi? Narxi 13 mingdan o'tib beraman. 13 ming dollar kam bor. Faqat naqdmi? Na. Bank ham bo'lmaydi. Bank bo'lmaydi, variant men bor. Ha, batterida kelishamiz, xudo xolisa aka. Xo'p, telefon nomeringiz bunga. 93-lik 250-10-11. Xolisiz do'stlar, Gentra 19. Bo'lmasam do'stlar 2020 Nexus ham bor. So'raganlar do'stlar, jo'natib, bitta like, obuna bo'lib turasizlar.